Assalomu alaykum azizlar. Tushda dengiz ko'rish. Tushda dengiz bu shu tush ko'rgan insonni hayotini ifoda qiladi. Dengiz bilan aloqali ko'p tush ta'birlari bor va eng yaxshi ta'bir qilgan insonlar bu bizadan 600-700 yil oldin yashab o'tib ketgan tush ta'biri olimlari Jafari Sodiq va Imom Nablusi radhiyallohu anhu bo'lishadi. Dengiz hayotingizni ifoda qilgani uchun tushda dengiz hayotingizda ba'zi o'zgarishlar bo'lishini, lekin bu o'zgarishlarni yaxshi o'zgarishlar ekanligini bildiradi. Agar dengizda suzayotgan bo'lsangiz, bir orolga qarab agar suzayotgan bo'lsangiz, tushda orol bu sizni hadafingiz, maqsadingizni anglatadi. Dengizda suzish esa maqsadingiz uchun harakatlaringizni, mehnatlaringizni anglatadi. Agar orolga yetib borganingizni ko'rsangiz, Alloh nasib qilsa, maqsadingizga erishishingizni anglatadi. Chunki dengiz ichida orol bu sizni katta maqsadingizni ifoda qiladi. Agar dengizda faqat suzayotgan bo'lsangiz, bu sizni mehnatlaringizni anglatadi. Agar dengiz ko'm-ko'k bo'lsa, bu mehnatlaringizni bekor ketmasligini, agar dengiz kulrang bo'lsa, mehnatlaringizdan, harakatdan aslo voz kechmasligingiz kerakligini, agar dengiz loyqa yoki suv kir bo'lsa, bu ishi ichida albatta ba'zi qiyinchilik va muammolarni bo'lishini va ayni damda biror narsaga harakat qilayotgan bo'lsangiz, shu mehnatlaringiz balki bekorga ketishi mumkinligini ham anglatadi. Agar dengiz to'lqinli bo'lsa, harakat va mehnatlaringizdan aslo voz kechmasligingiz kerakligini, chunki maqsadlaringizga yaqinlashganingizni anglatadi. Agar dengizda ag'darilsangiz yoki bo'lmasam kemada bo'lsangiz, oilali insonlar, turmush qurgan insonlar agar shunaqa tush ko'rishsa, e'tiborli bo'lishlari kerak. Chunki oilangizni qo'llab-quvvatlashingiz kerak, oilangizga juda ham e'tiborli bo'lishingiz kerakligini anglatadi. Agar dengizda yuz osmonga qaragan holda orqamachasiga suzayotganingizni ko'rsangiz, shu oilada xarajatlaringizga juda ham e'tiborli bo'lishingiz kerakligini, agar biron bir ish boshlamoqchi bo'lsangiz, orqaga qaramasdan faqat oldinga qarashingiz kerakligini, maqsad sari intilib harakat qilishingiz kerakligini anglatadi va siz uchun xayrli bo'lishini ishora qiladi. Agar dengizni misolidan dengizga qarab tomosha qilib turganingizni ko'rsangiz, sabr va sukut bilan sokin bo'lib turishingiz kerakligini, agar sabr qilib tursangiz, siz ko'rish xohlagan ba'zi narsalarni ko'rishingizni anglatadi. Agar oyog'ingizni qumsolda dengizni ichiga qo'yayotganingizni ko'rsangiz, agar bir ishga boshlamoqchi bo'lsangiz, bu ishi oxiri baxayrligini ishora qiladi. Agar dengiz qirg'og'ida suvga kirib chiqayotganingizni ko'rsangiz, ustingizda nazar borligini va bu nazardan tozalanishingizni ishora qiladi. Agar kasal bo'lsangiz, shifo topishingizga ham ishora qiladi. Agar dengiz ichida qo'lingiz bilan qum chiqarayotgan bo'lsangiz yoki qum yig'ayotgan bo'lsangiz, keyinchalik yoshingiz o'tgan sari pullaringiz ko'payishini, qismatlaringiz ochilishini va albatta yoshingiz ulg'aygan sari boy bo'lishingizni anglatadi. Agar tushingizda qo'lingizda cho'p bilan dengiz qirg'og'ida qumga bir nima chizayotganingizni ko'rsangiz, umringiz uzaganini va xayrli bir xat, xayrli bir xabar olishingizni, agar davlat idorasida bir ishingiz bo'lsa, shu ishingizni xayrlisi bilan natijalanishini ko'rsatadi. Agar azizlar, bir oroldan dengizni tomosha qilayotganingizni ko'rsangiz, hayotingiz davomida juda ham chiroyli yaxshi o'zgarishlar bo'lishini va obro' martabaga erishishingizni anglatadi va sog'inib kutgan xabar yoki biron bir insoningiz bo'lsa, shu xabarga insoningizga qo'shishingizni anglatadi. Agar dengizga botib chiqqaningizni ko'rsangiz, sizni ba'zi gunohlardan tozalanishingizga va sizni muammolardan, tashvishlardan qutulishingizga, bu tashvishlarni orqada qolishiga ishora qiladi va bu muammolarni ikkinchi yashamasligingizga inshaalloh ishora qiladi. Agar dengizda ikki kishisiz va yoningizdagi inson dengiz suvidan sizga sepayotganini, sachratayotganini agar ko'rsangiz, Alloh nasib qilsa, sizga tuhmat qilingan bo'lsa yoki siz haqingizda g'ibatli bo'lgan bo'lsa, bu narsalardan oqlanishingizga ishora qiladi. Agar dengizdan baliq ushaganingizni ko'rsangiz, bu yil siz uchun barakali mo'l-ko'lchilik bo'lishini ishora qiladi. Agar shu damda ish qidirayotgan bo'lsangiz, ishga kirishingizni, agar yangi ish boshlamoqchi bo'lsangiz, omadli bo'lishingizga, agar bir inson bilan sherik bo'lib biron bir ish qilmoqchi bo'lsangiz, bu ish sizga ko'p foydalar olib kelishini ishora qiladi.
dengizi ichida dengiz qobig'i, ya'ni rakushkalar agar ko'rsangiz, bitta sizni oila ko'rishingizga, ya'ni oila qurishingizga, lekin sizni ishingizda yoki shaxsiy hayotingizda sizga dushmanlik qiladigan insonlarni borligini, sizni ko'rolmaydigan insonlarni borligini, shuning uchun shunaqa tush ko'rganingizda bu tushga e'tiborli bo'ling, sizni maqsadingizga erishishingizga xalaqit qiladigan insonlarni borligini anglatadi. Shu oilada sirlaringizni saqlang, ish va shaxsiy hayotingiz bilan aloqali hech kimga gapirmang. Daromadingiz bilan aloqali ham hech kimga hech narsani gapirmang. Agar turmush qurmaganlar dengizda suzayotganingizni ko'rsangiz, turmush qurishingizga ishora qiladi. Agar turmush qurganlar dengizda suzayotganini ko'rsa, farzandlari ko'payishini ham ishora qiladi. Agar ishingizda oyligingizni ko'payishini yoki bo'lmasam ko'tarilishni kutayotgan bo'lsangiz, obro'yingiz, martabangiz oshishini kutayotgan bo'lsangiz, shu martabangiz oshishini yoki oyligingiz ko'tarilishini ishora qiladi. Va bu bularni tez kunda bo'lishini ishora qiladi. Kasal inson o'zini dengizda ko'rsa, shifo topishiga, dardi bor inson darmon topishiga, Alloh izni bilan, sabr bilan salomatlikka chiqishiga ishora qiladi. Dengiz insonning hayoti bo'ladi azizlar, hayotini ifoda qiladi. Aytib o'tganimdek, tushda dengiz ko'rganingizda tush ta'biri bilmagan insonlarga har kimga tushingizni aytmang va dengiz tushingizda, dengiz ko'rganingizda e'tiborga oling, chunki dengiz hayotingizdagi o'zgarishlarni xabar beradi. Va doim yaxshilikka yo'ying. Va tushlaringizni azizlar har kimga aytmanglar. Sizga mehribon insonlarga, sizni yaxshi ko'radigan insonlarga aytinglar. Hech bo'lmaganda tushlaringizni yaxshilikka yo'ying har doim, yomonligiga yo'ymanglar. Xayrli tushlar ko'ringlar, Allohga omonat bo'linglar.